Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohid. O'sha bugungi videoda sotiladigan ikkita toza shvetimiz bor, ularning narxini aytib o'tiladi. Bunisi germanskiy toza shvetimiz, narigisi o'zimizning mestniy toza shvetlardan. Ikkalasining narxini aytib o'tiladi. Bu videoni oxirigacha kuzatib boring. Videoga like bosib, do'stlaringizga ham videoni foydali sabablar so'raymiz. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, shunga o'xshagan videolarimiz yoqsa, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosishingizdan chiqmasin. Bugun hafta kuniga yakshanba, sanamiz 26 iyun 2022 yil, manzilimiz Andijon viloyati. Shahrixon tumani Qo'ziqo'rg'on mahallasi uzayqinda telefonlashga ulurasizlar. Ko'rib turgan nomlarni oxirida o'zaga aytib o'tiladi. Ana oson boshladik. Xo'sh, mana ikkalasini tanishtiramiz. Munisini kuragi oldin chiqqan, bunisi dehqonchi limon. Narigisiniki kuragi endi chiqyapti. Xo'sh, yoshlari 2 yoshda turibdi. Narigisi endi bo'lyapti 2 yosh, bunisi bo'lgan 2 yosh. Bunisi shaqi bor. Semiz, mana o'ta xo'ra to'g'risi. Yeb ichida sonomligidek ikkalasini ham ummay bo'l, lekin mana o'zi o'ta xo'rasidan. Yana aytib o'shinga ketibsizlar o'zi. To'g'risi men hozirgina qildim. To'g'risi bu qassoblarga jina qilmasin deb qiziqqanlarga deb naqib qo'yapmiz. Semizligi lekin o'ta semiz. Bo'ylari buniki 1.35 chiqsa, buniki ozgina pastroq. Mana shunaqa semizligi ozgina bo'yi pastroq. Yeb ichida sonomligida ikkalasini ham ayb yo'q. O'ta yuvoshida, mana yuvoshligini ushlab qo'ysam, ikkalasini ham ushlab turaman. Yana vaqt maqot tutdi. Mana yuvoshligini ko'rib qo'ysak, birinchi bo'lib buni ko'rib qo'yamiz, yuvoshligini, yelinlarini ko'rinishi. Yuvosh, yana bir yuvoshi ham kuchli. Nagini shop qo'ysak endi, mana bu ham yuvosh o'ta. Buni esa endi ozgina ozg'in, nimagaki bu germanskiy. Germanskiylarda o'z semiz bo'lmaydi, su yo'nalishi bo'yicha chempion bular ham. Zo'r bo'ladi, ayni qo'llarini ko'rib turibsizlar, o'z ko'rganlar, bilganlar. Yaxshi biladi. Yoshi 2 yoshda turadi. Bo'yi 1.35 santr bunisi. Bunisi 1.30 da oshiroq chiqadi. Ushlaganman. Endi veslarni taxminan bilaman. Veslar qancha chiqadi, lekin bo'yi katta. Katta xunajlilar. Ikkalasi ham rasa qo'yishga payti kelgan. Toza shvetlar. Qiziqqanlar xudo xolasi firmaga degan novosi bolalarga yaxshi variantida bunisi germanski usti ko'pdan bo'lsa, nargisi o'zimizni mesni shvetda zo'rida. Nargisini inasi 17-18 suv bergan molni dehqonchilik molni olganman, egalaridan olganman. Enasidan ajratib sotishgan bo'lsa endi germanskiylar o'z bilasizlar, suti ko'p bo'ladi to'g'risi. Ikkalasini ham suti ko'plardi. Nargisi toza mestni shvetdan ko'rib turishda yaltirab turadigan boshqachasidan. A bunisi endi germanskiy aytildi. Aloqa chiqib qolsalar qiziqqanlar germanskiyga, qiziqqanlar germanskiyga, o'zimiz mestni shvetga qiziqqanlar mestni shvetga. Xudo xohlasa jupoyingan ham yo'lida bor. Xo'sh, germanskiy 13 million. Mana o'sha endi semiz, to'g'risi bozorda ham o'zi hozirgi kunda bilib turibsizlar, bunisi 15 million kam bor. Zotga deganlarga mana yaxshi variantda yeb ichida sonomligida umuman yo'g'idan, to'g'risi nuqson umuman yo'g'idan. Yuvishtirishi ham umuman halomligida ham yo'q joyda. Oyoq qo'li og'rimaydi mo germanskiyda ham. Yeb ichishi zo'r. Endi ozgina ozg'in bo'lishi mumkin. Narigini oldida shunaqa tuyulyapti, lekin germanskiylar shunaqa bo'ladi, o'zi aslida ozg'inroq bo'ladi janoblar. Aloqa chiqurasizlar. 13 million kam bor, dastlabkalar yo'q. Endi tanishmishlar bor, to'y berishimiz mumkin. Mana bu mashina turibdi. Bunisi mana 15 million kam bor. Aloqasi bo'lsa, buni to'g'risi bozor gapchisiga o'zim normalni pulga olsa kerak, qisirga dedim. Men qisirga sotgim kelmadi. Oldim tanishmishlarga ma'qul dedim. Mana 15 million bunisi kam bor. Aloqasi bo'lsa, kelishtirib, forzon qilib olib ketasizlar. Yaxshi mollar, zotga deganlarga zo'rda, mana o'z boshqachasidan. O'zimizning mesni shvet tozasidan ko'rib turibsizlar. Mana shu boshini ko'tarib turadi, bozorda turganda ham umuman boshini egmaydi yonlardan, o'z ko'rinishi ham aytib turibdi. Bos turadi yonida. Bunisi. Men o'zi anchadan beri baqaman bu molni. Bunisi endi toza germanskiy shvet. Aloqa chiqasizlar 93-215-08-57 ga aloqasizlar, Telegram bor, juda yaqinda yozsalar ham bo'laveradi. Telefon qilsalar ham bo'laveradi. Germanskiyga qiziqqanlar, lekin arzoni uchrab qolgan, shuning uchun arzon aytyapmiz to'g'risi. Bunaqalari to'g'risi bozorda yoki internetlarda ko'rgan bo'lsalaringiz ham kerak. Jup-jup ikkita qilib chiqarganmiz, 30 million ham aytishgan joylari ham bor, 35 million baho aytilgani ham bor. Sotilganlarini ham bilaman to'g'risi, shularni hech biriga sotilganlarini ham. Endi men yo'lida olganmiz, yo'lida sotamiz xohlasa, ozgina arzonroq qilib beramiz. Zotga deganlarga eng zo'ri aslida bu. O'sadi bu hali. Toza germanskiy pulini ham arzon qilib, endi uni 15 million degan sababi uni vesi bor. O'zi e'tiborni ko'rib turibsiz, e'tibor balandida. 15 million 13 million kelishtirib beriladi. Mana uni o'qilarni ko'rsatsam, tumalab bo'lgan janavar. Somonda shunday turibdi bu janavar, lekin o'zim 9 oy bo'lyapti salkam olganimga.
9 ay bo'lib yotgan bo'lsa, somon bilan kepaydi shu ahvol. Anaqa yemlab bormaganman. Yeyishi zo'rligi uchun o'ta xo'rar janalardi. Aloqa ochib qo'yasizlar, kelishtirib ozon qilib olib ketasizlar. Nargi nima qaydamasam. Qiziqqan aloqa ochib qo'yasizlar, do'xlasi kelishtirib ozon qilib beramiz. Mana buni ham chandirini ko'rsalaring. Janavar o'ta yuvosh, o'ta sog'lom. Yebichi to'g'risi anjimchasi bunaqa yemaydi. Somonda shunchalik mol turibdi endi. O'ylab ko'rasizlar. Somonda turgan mol bunchalik bo'lishi qiyin, to'g'risi. Bizi qo'llab quvvatlab turgan obunachilarga tomoshabinlarga rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana ikkalasini farqini ham bilib qo'ysizlar. Janavar. Bo'yi ozgina, lekin u germanchilik bo'yini ochiroq. Mana u semizligini yodiga katta ko'rinyapti. Janavar. Bizi qo'llab quvvatlab turgan obunachilarga tomoshabinlarga rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ikkalasini olganga juba xudolasa kelishtirib beriladi. Yana ham yo'lida bor. Ikkalasini ham mo'sin g'aza qo'yadigan payti kelgan, to'g'risi. Mana o'sha endi bilmadim germanchilik kim qanaqa xohlasa qo'shlanib qo'yaveradi. Germanchiliklar to'g'risi. Chekacha qo'yiladi. Sut yumalash bo'yicha chempionlar zo'rlardan. Janavarlar, shaqa yo'q mana. Ko'rib turibsizlar.